Yurtimizda azal azaldan otga insonning sodiq hamrohi, do'sti sifatida qaralgan. Shu bois xalq sayillari, to'y tantanalarining hech biri ko'pkarisiz o'tmagan. Xalqimizning otga mehri bo'lakcha ekanligi sababli yurtimizda ot sporti yaxshi rivojlangan. Ayniqsa, mamlakatimizda polo sport turini yanada rivojlantirish, mahoratli sportchilar safini kengaytirish maqsadida ko'plab musobaqalar tashkil etib kelinmoqda. Ana shunday musobaqalarning navbatdagisi Yakkabog' tumanidagi Qorabayir chavandozlar maktabida bo'lib o'tdi. O'zbekiston polo federatsiyasi Milliy gvardiya hamda bir qator hamkor tashkilotlar ko'magida ushbu sport turining rivoji yo'lida tashkil etilgan mazkur musobaqa chavandozlar uchun sinov maktabi bo'ldi. Unda Surxondaryo va Voha chavandozlari polo sport turi bo'yicha epchil hamda chaqqonligi mahoratini sinovdan o'tkazdi. Shuni alohida ta'kidlash joizki, polo sportchidan o'z tanasi va tulporni mohirlik bilan boshqarishni talab etadigan. Shu bilan birgalikda to'p bilan mukammal darajada muomala qilish kerak bo'lgan jamoaviy sport turlaridan hisoblanadi. Poloning qadimiy ildizlari Markaziy Osiyo xalqlari o'rtasida keng ommalashgan chavandozlar o'yini, ya'ni chavgonga borib taqaladi. O'z qoidalari va ko'rinish jihatidan ko'pkar va xokkeyga ham o'xshab ketadigan chavgon hozirda zamonaviy talqinda polo deb ataladi. Qashqadaryo viloyati Milliy gvardiya terma jamoasi Qorabayir maktabini 9-0, Surxondaryo viloyati chavandozlar maktabi 10-0 da yutdi va mintaqada g'olib bo'lib respublika bosqichiga chiqdi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad O'zbekiston respublikasida polo sportini jadal sur'atda rivojlantirish, yoshlarimizni ot sporti va polo sportiga yo'naltirish va bo'sh vaqtlarini samarali o'tkazishdan iborat. Musobaqa keskin kurashlarga boy bo'ldi. G'oliblik viloyat chavandozlar maktabi sportchilariga nasib etdi. Musobaqada faol qatnashgan sportchilar tashkilotchilar tomonidan munosib taqdirlandi.